Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, Gavharaningiz tomosha qiladiganlar. Xorazm Televirus magazinına geldim. Gul do'koni. Har doim shudan gul xarid qilaman. Ajoyib. Buyani Urganchdan kelishda chap qo'lda, buyani Drujbadan kelishda o'ng qo'lda oldinda terapiya больница si bor, shuni arkasida bu yo'l. Xudo xohlasa, Gavharanaming hisobimdan geldik desangizlar, gullari o'ta arzon beradi, kelaverasizlar. O'rtoqlar, ina yangilik, men ham ko'rmaganman bu gulni, nechikdir bir yangilik gullar kelibdi. O'ta zo'r vajlar keladi bu yerga, qaranglar. Xorazmcha gaplang deganlaringiz uchun xorazmcha gaplab turibman, iloji boricha. Kelaverasizlar. Gavharanaming videosida ko'rib keldik desangizlar, yaxshigina chegirma etib beradi. Bu yer faqat gul bilan emas. Bu yerda qushlar ham bor, har xili. Mana har xili qushlar, qush qafaslari, pishiklar, ana pishiklar, o'rgatilgan pishiklar ajoyib hammasi. Desangizlar, mening Xorazm Gavhar Sulton kanalimda ko'rib keldik desangizlar, 50% chegirma etib beradi. Bu gullar oqshom kecha kelibdi, toza kelibdi, dim xushroy sifatli, ajoyib. Juda zo'r gul boqishga qiynalganlar uchun oson boqiladigan gul. Bormanglar, savdolaringizni bersin. Ina gullar, o'rtoqlar, qaranglar. Mashalloh, bu go'zallikka qaranglar. Chiqasim kelmaydi bu yerga girsang, vaydod, yo'q, jo'zi yo'q bu yerda. Hamma narsa topiladi, gullaring dorilari, удобрения lar, har xil kaktuslar, hamma narsalar bor. Yo'q, o'zing o'zi yo'q. Kelsangizlar, hammasini olib ketasizlar. Xudo xohlasa. Manga reklamaga chog'irmadim, o'zim yangi gullar kelgani uchun o'zim keldim. Keyin shu men obunachilarimga ko'rsatasim keldi. Shu gullaringizni nerdan olasiz, nechun yaxshi o'sadi gullaringiz deb ko'p savol bergansizlar. Ko'pincha shu do'kondan olaman. Lekin Andijondan, Quvadan, shoxlardan ham oldirganman. Hozirlar to'xtab turibdi, oldirganman. Lekin ko'pincha shu magazindan olaman. O'ta zo'r gullar, qarang. Xohlagan tuvakchalaringiz ham bor. Hamma narsa bor. Yo'q, yo'q, yo'q. Корица gullar ham kelibdi. O'ta go'zal. Куст lari ko'pgina. Qaranglar, bir dona куст da shoxasini qaranglar. O'ta ajoyib, go'zal. Qushlarning oziqalari, baliqlarning oziqalari, gullaki, hamma narsa bor. O'ta keng gullar, xudo xohlasa. Zo'r joylar, kelaverasizlar. Mana bu ayol baxtini qaranglar, sensatsiya, ajoyib. Gullari katta-katta, ikki qo'limcha keladi. Narxini bilmayman hali, o'zim bilmaydi ekan. Yana gullar sonsiz, xohlagancha topiladi. Kelaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun bir dona layk, fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Gap yo'q, ajoyib gullar, dim zo'r. Hammangizga rahmat.